Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Kamsamoldan premyerdan omaddan o'tgandan keyin tuya go'shti bor yo'l ustida, buni hamma biladi. O'sha yerdan 8 so'taylik hovlimiz sotuvda, tayyor, gatoviy. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu kirib kelishimizdan xot, uy o'rtadan qurilgan. Tak, mana bu yerda chiroyli qilib supachalik qilib qo'yilgan, akkuratniy. Hurmatli obunachilar, mana qarang, buni orqa tomonida ham ancha-munchagina joyi bor. Polностью stash qilingan. Balkonlar qilingan. Balkon. Orqada ham normalniy joyi bor, qarang. Orqa tomonda ham normalniy joychasi bor. Bu yerda, по-моему, hozir ko'rib ketamiz. Mana bu yerda ham bitta xonasi bor, ko'rsatib keting. Normalligina naryoqda bitta xonasi bor. Bu yerda как обычно tandirxona qilib qo'yilgan. Kim xohlasa bir qo'shqorchani bog'lab boqsa ham bo'ladi. Mana bu yerda ham bitta xonachasi bor. Скорее всего, hojatxonasi. Uyimizning orqa tomondan ko'rinishini ko'rdingiz. Hurmatli obunachilar, mana bu ham bitta kuxnichamiz. Akkuratligina bir kuxni garniturlar bilan jihozlasa, normalniy bo'lib qoladi. Hurmatli obunachilar, mana kirib kelishimizdan koridor, xot. Mana shunday o'ng tomonda kuxnichamiz bor. Boya ko'rsatib ketganim letniy ko'chadagi kuxni edi. Mana bu yerda o'zi отдельный kuxnisi bor, normalniy kuxni garniturlar bilan jihozlangan. Ish qilib normalniy. Bu yerda gaz, suv, svetdan muammosi yo'q. Tak, mana bu yerda bitta zal. Kattagina zal. Mana bu ham normalniy aboylar bilan jihozlangan, gipsokarton, hammasi chotki. Mana bu yerda spalnimiz bor. Mana keling, spalnini ham ko'rsatib keting. Spalnya ham akkuratligina jihozlangan, hamma narsasi bor. Ichkarida sanuzel. Sanuzelni ham olib o'tib keting. Tak, zaldan chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana bu yerda yana bitta xonamiz bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham kattagina akkuratni. Bu ham patologlari ham konkretno gipsokarton qilingan. Как положено, pol qilingan. Akkuratni. Mana bu yerda yana bitta spalnyamiz bor. Keling, mana spalnyani ham ko'rsatib o'tib keting. Svet yo'q ekan, mana bu yerda ham sanuzeli bor. Hozir lampochkasi qo'yganmi? Bu uyga ham отдельный. Ikkita oila mazza qilib yashasa bo'ladi. Отдельный sanuzellari. Hurmatli obunachilar, bu uyimizning narxini 830 million deyapmiz. O'tib berayotgan joyi bor. 8 so'taylik Kamsamoldan. Juda arzon narxda. Kimga interesno bo'lsa, bemalol postoyan nomerlarga murojaat qilaveringlar. Kelishayotgan joyi bor.